Vatandaşlarımız dikkatiga, ushbu suratdagi shaxsni qayerdadir ko'rgan bo'lsangiz, tezda video ostidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Ushbu shaxsning topilishida yordam bergan insonga 10 million so'm mukofot mavjud. Agarda siz ko'rmagan bo'lsangiz ham, videorolikning tarqalishiga o'z hissangizni qo'shing, videoga like bosib, o'z fikringizni yozib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Toshkent viloyatida jinoyat sodir etgan shaxs qidirilmoqda. Abishov Alixan Nurdillayevich 1986-yilda tug'ilgan. U o'ta og'ir jinoyat sodir etganlikda gumonlanmoqda. Hurmatli Toshkent viloyati aholisi va mehmonlari, agarda siz Abishov Alixan haqida biron ma'lumotga ega bo'lsangiz yoki unga o'xshash shaxsni ko'rsangiz, 102 raqam orqali quyidagi raqamlarga xabar berishingizni so'raymiz. Amaliy yordamingiz uchun oldindan minnatdorchilik bildiramiz. Maxfiylik kafolatlanadi, deyiladi xabarda.